Ey muhaymin Rabbim, sendur sen g'iriblarga g'amxon, yetimlarga tayanch, haqni qo'g'digan, qalbimni ozg'unlikdan, qadimimni tuzaqlardan saqlagan. Senla acizlarga quvvat berasan, shumliqdan saqlab, zalimlardan mazlumlarning haqqini elib berishga va'da qilasan. Nafsimga aldinishdan qutqazgin meni. Faqat senli tuproq ostidagi qorong'ulikda saqlanayotgan urug'chilarni quvdab, unmaslikdan saqlab qolasan. Xorliqning ozgonlariga do'milashdan saqlag'in meni. Senli manga berginingni jannating badiliga elib, men uchun saqlab qo'yasan. Zavolliqda yo'qolishning g'amlaridan xalos ayla meni. Senli mening eng kichik, eng önümsiz, eng maxfiy orzularimni bilib, menga marhamat qilasan. Untishqa tashlab qo'ymay, qo'g'dab qolgan meni. Ey Rabbim, muhaymin. Oh